Assalomu alaykum, do'stlar. Andijon viloyati Sharxon mebel bozoriga o'rnatgan oshxona mebellarimiz ko'rib baho berasizlar. Bu ishimiz uzunligi 1,20, balandligi 2 metr, shu turishi 1 million so'm, do'stlar. Mana bunimiz ham 1,5 metr uzunligi, balandligi 2 metr, bunimiz 1 million 400 ming so'm. Endi jayam uzunroq deydiganlar, yana 3 metr ishimiz, material akril material, российский столешница, orqalari kafel, мойка, gilam, сушилка lari bor. G'aladon ichida qoshiqga soladigan поддон largacha qilib qo'yganmiz. Vakuum rolik, gaz yutishi duxovkani o'rni bor. Bu ishimiz 5 million 400 ming so'm. Xo'p, 240 deydiganlarga 240larimiz mana сушилка, qosha набор lari ichida 2 million 200 ming so'mdan, nariginasi ham mana 2 million 200 ming so'm. Do'stlar, xudo xohlasa, mana chiroyli narxlarda доставка sini kelishtirib beramiz. Mana ochiq цвет deydiganlar, ochiq цвет ranglari ham bor. 2 million 200 ming so'mdan, xudo xohlasa, chiroyli narxlarda qilib beramiz. Xo'p, 2 metr deydiganlarga 2 metr gaz yutishi duxovkani o'rni bor. Дом larga rosa tushadi, xudo xohlasa. Xo'p, bu tomonga мойка tushadi, tepalarida сушилка lar bor. Vakuum shamli. Bu ishimizni narxi 2 million 700 ming so'mdan qilib beramiz. Uzunligi 280, balandligi 225, российский столешница, orqalari kafel, сушилка lari bor. G'aladon ichida qoshadonlargacha qo'yib qo'yganmiz. Bu ishimiz 4 million so'mdan qilib beramiz. Xudo xohlasa, mana bu ranglari ham bor. Ochiqroq va deydiganlarga. Bu ishimiz ham 270, мойка gilam сушилка lari bor. Chekalari plastmassa, кромка, vakuum shamli. Gaz yutishi duxovkani o'rni bor. Bu ishimiz narxi 3 million 700 ming so'mdan qilib beramiz. Bu aytilgan narxlar ichida доставка si yo'q, доставка sini kelishtirib beramiz. Xudo xohlasa, chiroyli narxlarda yetkazib beramiz.